Oyijon, shu biznes brendda nima kapalakni tanlaganligini o'zi logo qilib. U kapalakni tanlaganini sababi, kelinposhsha, ayollarimiz shu Bezas brendidagi ko'ylaklarni kiyib, yengil kapalakdek uchib xizmatlarni qilib yurishadi. Voy, Ayniqsa oyijon. kelinlar. Voy, bildingiz, oyijon, siz ham qo'l manga uchib uchib yuring derdingiz. To'ppa to'g'ri. Shu ko'ylakni olib bersangiz, aniq uchib uchib xizmatingizni qilaman. Shunaqa хитр misizlarni ham kelininglar. Итальянский batist ko'ylaklarimizni oldi qismlari yo'q, orqalari shunaqa qo'l mehnatda ishlovlab berilgan. Размер lari turk размер ida 42, 44, 46, 48, 50 ga ham to'g'ri keladi. Narxi 755 ming so'm. Matosini qo'yavering, ranglarini qarang, bahor yozda maza qilib kiyadigan oldi qismlar qo'l mehnati ishlovlab berilgan ko'ylagimizni Bezas brendidan, размер lari turk размер ida 42, 44, 46, 48, 50 ga ham to'g'ri keladi. Narxi 755 ming so'm. Mayda gulli, oldilar кокетка dan keyin ketgan, turli tadbirlarga maza qilib kiyishadi hoji onamgilar. Размер lari turk размер ida 42, 44, 46, 48, 50 ga ham to'g'ri keladi. Narxi 815 ming so'm. Bezas brendidan navbatdagi go'zalligimizni размер lari turk размер ida 42, 44, 46, 48, 50 ga ham to'g'ri keladi. Narxi 815 ming so'm. Ro'molli va ro'molsiz ayollarimizni maza qilib kiyadigan yumshoq итальянский batist ko'ylaklarimizni Bezas brendidan, размер lari turk размер larda 44, 46, 48, 50, narxlari 1 140 000 so'm. Shu ko'ylak o'zimga rosa yoqdi deb, manimcha, hammaga yarashadi. Размер lari turk размер ida 42, 44, 46, 48, 50 ga ham to'g'ri keladi. Narxi 1 140 000 so'm. Turli tadbirlarga ham ertaga issiqlarda maza qilib kiyadigan yumshoq batist ko'ylagimlar Bezas brendidan, размер larimiz turk размер ida 42, 44, 46, 48, narxlari 1 115 000. Ya'ni taniqli brendi Bezas brendining shunaqa go'zal ko'ylaklari ikki xil yorqin ranglarda bahor yoz oylarini uchib o'tkazasizlar kapalakdek. Размер larimiz turk размер larda 42, 44, 46, 48, narxlari 1 130 000 so'm. Bu ko'ylak ko'pchiligi sevimli bo'lib ulgurdi. Talablaringizga binoan yana olib keldik. Размер lari turk размер ida 42, 44, 46, 48, 50 ga ham to'g'ri keladi. Narxi 1 270 000 so'm. Yangi ko'ylaklardan hali kiymovdim, yarashibdimi, комментария ga yozib olinglar. Shunaqa go'zal Bezas brendidan yengilligimizni, ko'ylagimizni ko'rishingiz mumkin. Размер larimiz turk размер larda 42, 44, 46, 48, narxlari 1 115 000 so'm. Go'zal liboslarimizni kiygili kelib, mabodo vaqtinglar bo'lmasa, aniq размер laringlarni bilsanglar, onlayn xizmatlarimiz ham mavjud. Yetkazib berish xizmatlarimiz butun dunyo bo'ylab.